Ro'zaning farz bo'lishi. Shu yilning Sha'bon oyida Alloh taolo tomonidan vahiy kelib, musulmonlarga har yili bir oy Ramazon oyida ro'za tutmoq farz bo'ldi. Bundan ilgari payg'ambarimiz va sahobalar har oyda 3 kun, 13-chi, 14-chi va 15-chi kunlari ixtiyoriy ro'za tutar edilar. Kitoblarda bu kunlarni ayyomi bayzo, ya'ni oydin kunlar deb atardilar. Har yilda bir oy Ramazon oyida ro'za tutmoq 5 binoi islomning birisidir. Inson asli yaratilishida ikki taraflik sifat bilan yaratilmishdir. Ya'ni jismoniy, hayvoniy va ruhoniy, malakoniy sifatlarga egadir. Har ikki tomonning tarbiyati o'ziga xos, g'izosi bilan ozuqa bo'lur. Ya'ni yemak-ichmak insonning jismoniy tarbiyati bo'lganidek, namoz, roza, toat-ibodat uning ruhoniy tarbiyatidir. Inson bolasi jismoniy sifatlari tomonidan qaralsa, hayvon bolasidan hech qandoq farqi yo'qdir. Agar inson hayvoniy sifati bilan qo'yilsa, ul holda o'zidan boshqa hech narsani tanimaydir. Boshqa birovlar uchun qayg'urish uning esiga ham kelmaydir. Ochlik, chanqoqlik eng og'ir ishdir. Buning qiyinligini har kim aqli bilan bilsa ham bo'lur. Lekin ochlikni tatigan kishi uni tatimaganlardan yaxshiroq bilur. Shuning uchun Alloh taolo har yili bir oy boy chog'oy, shoh va gado demay, bir oy roza tutmoqni barchaga birdek farz qildi. Hammaga ochlikning achchig'ini totqizdi. Ochlik qandoqligini totiganlarga ochlik bilan ezilgan ojizlarni eslatdi. Endi ro'zaning ruhoniy tomoniga qarasak. Agar sharoiti rioya qilingan taqdirda, uning qalbiga, ruhiga, boshqa ibodatlarga qaraganda tezroq ta'sir qilishida hech shak yo'qdir. Ibodat, riyozat ta'sir qildi demak. Qalb, ruh quvvat topib, yomon xulqlardan pok bo'ldi demakdir. Insonda doimo qarama-qarshi ikki tortishuv bordir. Birinchisi rahmoniy aql, ikkinchisi shaytoniy nafsdir. Buni payg'ambarimiz limmayi rahmoniy, limmayi shaytoniy dedilar. Bu ikki kuch odam bolasini doimiy suratda talashurlar. Haqiqatda esa bularning biri jannat, ikkinchisi do'zaxdir. Bu ikkovdan qaysi biriga qo'shilsa, bandada ixtiyor bordir. Lekin shuni bilmoq kerakkim, namoz, roza, toat ibodat bilan rahmoniy aql quvvat topadi. Agar bulardan ajrab fisq fasod, nafsi havo yo'liga kirsa, shaytoniy nafsi rivojga kiradi. Mana bu ikki quvvatning qaysi tomoni rivojlik, kuchlik bo'lsa, inson shu tomonga moyil bo'lar. Shuning uchun roza oyining tugantisida fitr sadaqa berishni shariat vojib qildi. Roza sharofatidan ko'ngillari yumshagan mu'minlar buni og'ir olmay, ixlos bilan ado qilishlarini bildi. Rasulullah Madinaga kelgach, 2 yildan keyin Ramazon oyining ro'zasi musulmonlarga shu oyat bilan farz bo'ldi. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyam kama kutiba alallazina min qablikum. Ma'nosi: Ey mu'minlar, bir oy Ramazon ro'zasi sizlarga farz bo'ldi. Sizlardan ilgari o'tgan payg'ambarlarga ham ro'za farz bo'lgan edi.